Bizda navbatdagi eksponatni ham marhamat muxlislarimizga ochib ko'rsatishingiz mumkin bo'ladi. Oo, juda ko'p muzeylarda eksponatlarga qo'l bilan tegish mumkin emas deb yozib qo'yilgan. Lekin bizning muzeyda ushbu eksponatni bemalol kelib tepib ko'rishinglar ham mumkin bo'ladi. Sababi bu o'sha mashhur birinchi kiyov salomni boshlab bergan yigit eksponati. Shumi? Ha, mana shu boshlagan. Tuppa tuzik bolaga o'xshaydi, g'irt xe. Ha, mayli, mayli. Mayli, bitta like bosib qo'yamiz.